Koronavirus pandemiyasi sharoitida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Pahtakor tumanidagi xalq qabulxonasi tomonidan aholi muammolari va murojaatlari bilan ishlashdagi mas'uliyat yanada ortdi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Pahtakor tumanidagi xalq qabulxonasiga kelib tushayotgan murojaatlar va ularning ijrosi alohida nazoratga olingan. Xususan, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017-yil 8-avgustdagi hududlarning jadal ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanishini ta'minlashga doir ustuvor chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori hamda 2019-yil 17-yanvardagi aholi murojaatlari bilan ishlash tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonning ahamiyati katta bo'lyapti. Ayniqsa, xalq qabulxonalarining sektorlar bilan hamkorlikda joylarda tashkil etayotgan sayyor qabullari muammolarni joyida hal etish imkoniyatini yaratayapti. Tumandagi bog'ishamol qishloq fuqarolar yig'inida oilalar soni 1,5 mingdan ortiq bo'lib, 8400 nafarga yaqin aholi istiqomat qiladi. Hududda fuqarolarni tashvishga solayotgan muammolar yetarli. Ular bevosita ishchi guruhlarining uyma-uy yurishlarida aniqlanayotgani hamda murojaatlarning o'z vaqtida ko'rib chiqilayotgani bois bartaraf etilyapti. Xususan mazkur Mahalla fuqarolar yig'inidagi Bo'suv ko'chasidagi simyog'ochlarning yaroqsiz holatga kelgani elektr energiyasi ta'minotidagi uzilishlarga sabab bo'layotgan edi. Aholining bu boradagi e'tirozli murojaatlari joyida ijobiy yechimini topdi. Ma'lumotlarga qaraganda, joriy yilning 2-choragida xalq qabulxonasiga jismoniy va yuridik shaxslar tomonidan jami 177 ta murojaatlar kelib tushgan. Shundan 2 ta murojaat Paxtakor tumanlar aro pochta aloqa bog'lamasi hamda 142 ta murojaat O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Paxtakor tumanidagi xalq qabulxonasining ishonch telefoniga kelib tushgan murojaatlar, qolgan 33 tasi fuqarolar tomonidan yozma tariqada qilingan murojaatlardan iborat. Ushbu murojaatlarning barchasi kelib tushgan kunning o'zidayoq tegishli tartibda ro'yxatga olinib, qonuniy hal etish uchun tegishliligi bo'yicha aloqador hududiy va yuqori tashkilotlarga yuborilgan. Shundan o'tgan vaqt mobaynida 83 tasi ijobiy yechim topgan bo'lsa, 26 tasi huquqiy maslahat va ma'lumotlar berish orqali hal etilgan.